Ha, o'zimiz mahallamizdan ukamiz dakan tuxumlarga keldi. Biz shu xo'razniki kerakmi? Ya kiri bor. Tug'gan bo'lsa, hozir chiqqanini olib ketasan, bo'lmasa kechgacha kutsa, yeb ko'rkam bo'lib qolibdi bittasi. Bermayman dedim. Hozir ikkita tug'ibdi mana. Tovug'imiz ham yotib qolibdi. Senchi? Tug'mabdi. Yo'q. Tushdi. Kutsang kechgacha tug'sa, nima qilib bo'lmasa ertangisini ishonsang ertangisini beraman. Nima qilay? Kecha tug'ganini beraymi? Man o'zimni xabarim yo'q, qilib yotibdi ekan. Bo'lmasa o'ziga bostiraveray. Uy yaqin sizlarga sovutirmadik. Shapkaga soladi. Avaylang tuxumni. Tuxumni avayla. 40 mingdan kelyapti. Ey, mahallaga tuxum sotsam bir sira mahallani odami ochmadi deb oladi-da. Lekin shu uzoqqa 1000 kilometrga sotaman, 90% 100% ochar. Menga o'yin qilib kelmanglar keyin. Ochmadi. Ha, barakasini bersin. Mana Nasib bo'lsa dakan nasib. Meni o'zimga olib kelmanglar keyin urushtiraman, hiylasiga. Aytib qo'y. Rozimisan? Ha, roziman. Ochib chiqsin. Mayda.